Yakında bir alaylı bimarın davanlık yani bu açımız 45 yaş özü ekenden şu yakın şu açımızdaki bu sol taraf bir nefes sıkılıp muşta avval bolğandan keyin bu jurtlar tekşürse bu kişinin tas bilmegen bizning işimiz kelgandan öpkünün setini işlep qarasak bu açımızdan keyin muş kökrak bilen qo'yatasak kökrak bilen va qo'saqning orasida bir nefes pertköş var yani qiyqiriq deb qo'yamiz yoki go'ji deymiz yo'q. Davlat tilimizda şu go'shi töpüge ölüp öpkünü bisi bu nefes sıkılışını kaldırıp çıkargan. Hem de bunu goji punşon deymiz hem de devlet tilde. Yalkın şu göç töpüge mağvagan abal deymiz hem de bu kisel bir kadar az uçuraydı. Hem de lekin bu kiselni ilgili körüp bakan oxşaş kesipteki doktorlar olap kalsa bunu hem de davalaştan usul bir kadar asan lekin bu kisel az uçurga çıkan durgun oxşaş kesipteki kiseller bu bimarlan kanda davalaştan bilmesik mümkün. Hem de bu bimarlan kanda davalı degan çağda yani şu goji qiyqiriq go'shni Ciddiye şu deyimiz, gıcı ciddiye. Çünkü xuddi ma kolumuzdaki bazı muskul boşab qalsa, buni mana qatlab tikib o'tgandek, buni mushda tikib, bijak eklib tikemas. Yani tikandan keyin bu ma perdugo'sh pastga tushdi, past tushgandan keyin ma o'pkujrak bo'lgan bisimi tövallaydi. Endi bu adimizdagi birinchi yuragim o'ng tarafga ham boshqalar o'xshamaydi. Lekin bu davolash ta'sir ko'rsatmaydi. Endi bu operatsiyaniki qiyinliklari bir oson hamda o'xshash kasblarni qilish bo'ldi, lekin operatsiya jarayonida diqqat qilish tegishli bir ish. Buni cho'qim eng muhim diqqat qilinadiganimiz shu bu perdugo'shni cho'qim matara bilan o'xshash, egizlikni o'xshashni maqsad qilmaymiz, balki o'sha tikib ma'lum bir yerga kelgan chog'da eng muhimi qo'saq bilan ko'krakninki bismini tanishishga diqqat qilamiz. Agar buni bakroq tövalatmasak, nafas qilishga ko'rinarli foyda bo'lmaydi. Agar bak tövalatib kuchab tikib qo'saqning bismini oshirib qavziyat olib qolgan, qo'sqichi olib qolgan ma'lumotni keltirib chiqaradi. Birinchidan, ikkinchidan bu operatsiya jarayonida shu go'sh deymiz, bu nervni zaxlantirib qo'yishga diqqat qilishimiz kerak. Agar ma'ni zaxlantirib qo'ysak, nafas qilishga ta'sir ko'rsatadi. Uchinchidan, bu tikkan chog'da cho'qim qiyqiriq perdugo'shni ehtiyotli bilan tikishimiz mumkin. Bo'lmasa, jig'ni bak ishga kirgizsa, balkim oshqozonni birga tikib qo'yishimiz mumkin. Shunga diqqat qilsak bo'ldi. Operatsiyadan keyin bu adimizniki nafas qilish yaxshilanishi shundan ko'rinarli. Masalan, so'raydiganlar 181 99 88 77 34 mushtumini ularga masalan so'rasam bo'ldi.